Birodar, harom savdo seni boyitmaydi. Halollik seni kambag'al qilib qo'ymaydi. Halollik ham, haromiyat yo'li ham bu bor yo'g'i sabab xolos. Seni boy qiladigan, kambag'al qiladigan Alloh taoloning xohishi. Biz taqdirimizga bitilgan rizqni borligiga iymon keltirdik. Endi ana shu rizqni kelishiga sabab bo'ladigan amallarni qilishligimizga shariat bizni buyuradi. Bu domlalarning gapiga quloq solasang, Alloh beradi deb o'tiraver deydi. Bekarlarni 5 tasini yebsan. Qaysi domla aytdi, rizq Allohdan deb o'tiraver uyda deb. Domlalar aytadi, rizq Allohdan, taqdiringga bitilgan, ammo sen shu rizqni kelishiga sabab bo'lgan mehnatni qilasan. Rizq Allohdan ekanligiga iymon keltirishing vojib bo'lganidek, ana shu rizqingni kelishiga sabab bo'lgan ishni qilishing ham shunaqa